tibbiyot yo'nalishi bitiruvchilari to'liq stavkagacha ishlashi mumkinmi joriy yilning uchinchi oktyabr kuni davlat tibbiyot muassasalarini kadrlar bilan ta'minlash tizimini takomillashtirish to'g'risidagi besh yuz oltmish birinchi sonli hukumat qarori qabul qilindi qarorga ko'ra qoraqalpog'iston respublikasi viloyatlar va toshkent shahrida tajriba sinov tariqasida joriy o'quv yilida barcha tibbiyot va oliy ta'lim muassasalarining davolash ishi pediatriya ishi va tibbiy profilaktika ishi yo'nalishlari bitiruvchi kurslariga to'liq stavkagacha oilaviy shifokor tez tibbiy yordam shifokori va sanitariya bo'limlarida shifokor sifatida barcha tibbiyot oliy ta'lim muassasalari respublika ixtisoslashtirilgan ilmiy amaliy tibbiyot markazlari va tibbiyot xodimlarining kasbiy malakasini rivojlantirish markazining magistratura va klinik ordinatura bitiruvchilari mutaxassisliklar bo'yicha to'liq stavkagacha ishlashi mumkin <laughs>